Hürmetli aziz vatandaşlar, hürmetli dindaşlarım, barchamizga Roza-i Ramazon oyi muborak bo'lsin. Sizlarga sog'lik, salomatlik. Mana shu roza oyida tushgan rozalarimiz, qilgan amallarimiz, qilgan ihsonlarimizni o'zi Allohim o'zlariga xuda qabul qilsin. Hurmatli aziz birodarlarim, biz hozir mana shu soat kech bo'lsa ham ondan o'tib qoldi. Kech bo'lsa ham biz ertangi juma kuniga tayyorgarlik qilyapmiz va mana shu roza oyida mana shu barcha yaqin dindoshlarimiz, aziz inson birodarlarimizni holidan xabar olish uchun tayyorgarliklarni qildik. Ya'ni iftorlik, saharlik kerak bo'ladigan barcha mahsulotlarni, oziq-ovqatlarni kech bo'lsa ham qilyapmiz. Chunki ertaga tayyorgarlik, xudo xohlasa, ertaga juma, barchamizga juma muborak bo'lsin. Ertaga xudo xohlasa bu oziq-ovqat mahsulotlari albatta o'z egalariga yetkazib, holidan xabar olamiz. Viloyatimiz bo'yicha shirin mana shu og'iz ochadigan xurmolarni qancha bo'lsa ham, miqdorda bo'lsa ham xarid qildik, chunki mana shu xurmolar bilan og'iz ochadigan roza tutgan insonlarimizga zeroki shu yetkazgan mana shu roza oyidagi xurmolarimizdan og'iz ochsalar, menimcha maqsadga muvofiq bo'lar hamda Allohim mana shu ko'rayotgan, qilayotgan ihsonlarimizni o'zlariga xudo qabul qilgan bo'lardi. Albatta bu oziq-ovqat mahsulotlarimiz Allohim buyurgan, Allohim shuni istagan, Allohimdan so'ragan aziz birodarlarimizga barcha mahsulotlarimizni xudo xohlasa ertaga juma kunidan boshlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa ertaga juma kuni sizlar bilan ko'rishguncha azizlarim. Make me a little bit more often.